2 haftadan beri katta o'g'lim manga juma hadyasi qilib ishxonamga gul olib boradi. Bugun juma. U menga sovg'a qilishdan oldin man uni xursand qilishni xohladim. Aka. Qalaysiz, Abdulloh? Yaxshi. O'tiring. Ayol, kech qolaman hozir jumaga. O'tiring, o'tiring, gap bor. Kameraga olaman. Tashlab qo'yasiz. Qanaqa sizni ko'rsatsam bo'ladi? Xullas, Abdulloh, 2 haftadan beri menga gul berasiz juma kuni. O'sha uchun bugun mana sizni xursand qilmoqchiman. Jumalik qilibmi? Ha. Mana buni yeching endi. Nega? Voy. Oching. APmi? Oching, oching, ko'ring. O'g'lim soatni juda yaxshi ko'radi. Rahmat, aka. Oching, oching, oldin qanaqaligini ko'ring. Qani? Я дрожу. O'g'lim soat Voy, jinnisi. oyijon, rahmat. Rahmat, oyijon, kattakon. Endi Siz bor. bilan jumadan keyin gaplashamiz, deymi? Tashlab qo'ymayman shu kecham. Zo'r bo'lardi lekin. Ketdik, o'zim tashlab qo'yaman. Bugun oning taqvoling juma hadyasi qilib. Rahmat kattakon.